Opam, bitta qoqib qo'ying. Uf, yana sizmi? Agar ish bo'lmasa, mana shuni onajonimga berib qo'ya olmaysizmi? Ey, qanaqa onajon, qanaqa onajon? Sizni onangiz, mani qaynonam. Voy, mana bu gulingni olginda sur bo'tdan. Bekor Tushundingmi? xos, bekor xos. Ertaga singlingizni oq ko'ylakda olib chiqib ketayotgan paytimda afsuslanasiz bu gaplaringizga. Давай, давай, bor, bor. Voy, san псих misan? Mani bolam uxlayapti. Nima qilasan san? Karimani chaqiring menga. Voy, Karima yo'q. Aldamasangizchi, hozir uydaman deb yozdi-yu. Qo'l, bo'rga qol. Karima, nima ahvol bu? Pastdagi kim u? Bilmayman, birinchi marta ko'rishim. Ha, Karima, to'xtan, SMSimga javob yozmayapsan. Kecha uyingga bordim, chiqqaning yo'q. Jinniroqmisiz? Kimsiz o'zi? Va, man bitta sevdim, o'ldim, kuydim. Hayotda jinini yoqish ekanda. Ko'rsat. Mana oila quramiz, любовь, морковь, bola chaqa, полный yozishganmiz. Bu fake akkaunt-ku, yo'qol shu manda. To'xta. Ma to'xta. 3 oydan beri biza bilan yoshib yuruvding, o'rtoq. Зато Munis bilan ko'rishding. Singlisini qo'lini ushlading.